Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotganlar. Ushbu gologimiz video обзор qilib beraman. Kalta tarafi 2.30 ga 3.30. 90 ga 60, ikkita пуфик i bor. Kim xohlagan rangida qilib beraveramiz. Kimga молочный, kimga бежевый kerak bo'lsa, размер ini ham katta kichik uyga moslab ham qilib beraveramiz. Ishlarimizni ko'rishinglar mumkin, мочалка lari yaxshisidan cho'kib netmaydigan, orqalari ham полный, orqasi o'zini materialida bo'lgan, DPlari ham полный yopilgan, yarimta yopilmagan. Ha, narxini 5 100 000 so'mga Farg'onaga доставка ichida qilib beryapmiz. Qolgan yerlarga ham доставка sini qilib beramiz. Kimga ma'qul kelsa, shu nomerga telefon qilishinglar mumkin. Yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Stollari ham 180 ga 80. Stol baquvvatmi degan odamlarga chiqib ustiga bemalol yursa ham baquvvat, xudo xohlasa. Ishimizga garantiya beramiz, 5 yilga garantiya beraveramiz. Cho'kib netib olishiga biz javob beramiz. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.